Endi hozir masalan shu mashinani to'xtatib tashlasa, men Rossiyaga borib pul bo'lishim kerak. Aytinglar qani? Mana biz 15 yildan beri mana shu yerda faoliyat ko'rsatib kelamiz. Masalan, men bitta ro'zg'orimda bitta o'zim ishlayman. O'g'illarga ish yo'q. Mana shu 3 ta, 4 ta, 5 6 ta bolalar bor. Shuning orqasidan yoshim 60 ga kirsa ham, mana shu mashinalar orqasidan kun ko'rib o'tiribmiz. Endi hozir masalan, shu mashinalarni to'xtatib tashlasa, men Rossiyaga borib pul bo'lishim kerak. Aytinglar qani? Nevara boqib o'tiradigan paytim emas hozir mening. O'rtoqlar, aziz vazirlar, sal imkoniyat beringlar, 3-4 yil, hatto 5 yilga biz asta-astagina, sekingina mashinalarni o'zgartirib yangilaymiz. Birdan to'xtatib tashlasak, biz qayerdan bo'lsak ham boqamiz. Aytinglar qani, tushuntirib beringlar bizlarga hammasi. Bir yiliga 5 million 600 ming litsenziya olyapmiz. Oyiga 613 ming davlatga pul topshiryapmiz. Avtosessiyaga beryapmiz. Toshkentdagi avtosessiyaga beryapmiz. Qolganini boshlar remontdan ortganiga biz bolachaqani boqib kelyapmiz. Mana taksilar masalan shu yerda 20 mingdan olib 3000 4000 ta taksi bor. Lekin bittasining litsenziyasi yo'q. Nima qilishimiz kerak? Aytinglar. Biz davlatga, davlat bizga 1 so'm pul bermaydi. 1 so'm pul bermaydi. Na gazimizga, na balonimizga, boshqasiga. Nima qilishimiz kerak? Aytinglar. Davlatga qat bo'lsa pul to'lab kelyapmiz. 5 litsenziya yursak, olib borib 5 million 6 million nima deydi, shtraf qo'yib olib borib qamab tashlayapti. 10 kun 15 kun turadi, yana o'sha shtrafiniga borib 40 ming so'mni har kuniga beryapmiz. Nima qilishimiz kerak? Nima aytinglar? Bir javobini aytinglar, o'rtoq vazirlar. Foydalanish muddati 15 yildan ortiq bo'lgan avtobuslarda yo'lovchilarni tashishga litsenziya kartochkalari berilishiga yo'l qo'yilmaydi. 2021 yil 1 yanvardan boshlab foydalanish muddati 15 yildan ortiq bo'lgan avtobuslarda yo'lovchilarni tashish taqiqlanadi. Mana 2015 yil 118 million imtiyozli kredit olganman. Oilada bir o'zim ishlayman. Boshqa ishlaydigan odam yo'q. Daromad yo'q. Daromad yo'q. O'sha ishlagan nimamda o'sha kreditni yopib kelyapman. Ishsiz qolsam qayerdan men bu oyiga 1 million 560 mingni to'layman? Yo'q, siz o'g'irlik qilishingiz kerakmi? Yo'q, birdan o'ldirishingiz kerakmi? Yo'q, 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 shunga keladimi, yo'qlik. Yo'q, shunga keladimi? Sal muddatni cho'zdirishingizni so'raymiz biz. Bizlarni ko'rsin, kesib ketmang. Ko'rsin, haqiqatan yaroqsiz bo'lsa, mana mening mashinamni, kel mening mashinamni ko'rsating, nimasi yaroqsiz? Mana bu mashinada nima bir oyda 20 kun ishlaydi. 2 kun ishlaydi, 1 kun dam oladi. Bu xo'p 15 yildan ortiq bo'lgan bo'lsa, qancha yurdi bu mashina? Trabiyaga qancha? Tekis yo'lda yuramiz, yo'llarimiz ravon, tekis. Bu qayer endi bu mashina qayer endi biz oborib svalkaga topshiradi. Qayer svalkaga topshiraylik? Bordik. Xalq nimasi? Qabulxonalarga ham bordik, Toshkentga ham bordik. Bir xil mavzu, bir xil mavzu. Faqat shu vazirlar, vazirlar. Vazirlar dedi, o'ylasiz, sal imkoniyat bersin bizga. To'g'ri shunday aziz o'rtoqlar. Hozir bizni mashinadan chiqarib tashlagan taqdirda, so'ngdan taksilar 50 mingga chiqaradi, yo'l kiradi. Xalq yana bo'lyapti tushunasiz. Xalq yana cho'ltagiga jabr bo'ladi bu narsa. Ha, litsenziyadan chaqirib. Ha, litsenziyadan kelib turib, xolos so'ragan yo'q. Nima qilasan? Masalan, olib tashlasak, qanday bolachaqalarni boqasan degan yo'q. Qanaqa marshdan qo'yadi bilmarishga. Bular endi faqat bilmadim edi. Bular bu kattalarga yaxshi ko'rish, xalqqa yaxshi ko'rish emas bulardiki. Faqat kattalarga yaxshi ko'rsa, o'sha stolda o'tirsa o'zlari xalqni azoblash. Xalqni azoblash nima qilish kerak edi? Yetib keldi mana. Yo'lovchi transportida avtomobilda xizmat ko'rsatamiz. Mana hozirgi kunda 15 yoshga to'lgan avtomobillarda bizlarga litsenziya berilmay qo'ydi. Buni orqasidan nechta Sirdaryo viloyati bo'yicha 90-100 tadan oshiq avtomobil bor. Ertaga bu sizga litsenziya bermasa, shuncha mashina orqasidan nechta odam ishsiz qoladi. Nechta o'sha shoferni bola chaqasi bor.
boquvchisi bitta shu mashinani orqasidan bo'lgandan keyin biz nima qilishni bilmay qolyapmiz. Yangi mashina olaversak, na davlat tomonidan kredit ola olamiz, bir joyda ish oylik so'raydi, unaqa oylik haqimiz yetmaydi, mashina olishga kafilimiz yo'q. Qaysi tashkilotga nima murojaat qilishni bilmay qoldik. Sirdaryo yo'lovchi transport MTV'ni rahbari bo'lib ishlayman. 2013-yildan beri jamiyatimiz faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Jamiyatimizda 20 ta istana rusumli transport vositalari bo'lib, yo'lovchilarga transport xizmati ko'rsatib kelmoqda. Hozirgi kunda Vazirlar Mahkamasining 22 may 424 qaroriga asosan avtobus va mikroavtobuslarga litsenziya berish to'xtatib qo'yilgan. Jamiyatimizda 20 ta shofyor hozir ishsiz qolmoqda. Biz bu haydovchilarimizni har bittasini oilasi, voyaga yetmagan farzandlari bor, ba'zi birlarini studentlari, farzandlari, student farzandlari bor. Biz iltimos qilardikki, bizga muddatni litsenziya berishni muddatini uzaytirishni va bizga imtiyozli kredit bersa, biz transport vositalarimizni yangilar edik.